Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. 20 kilovatli бункер li полный avtomatik котёл imiz. Котёл imiz свет o'chib qolsa, haligi tok yo'q bo'lgan holatlarda mana shu yerda o'ziga ham yoqib, котёл dan foydalansa bo'laveradi buni o'ziga ham. Pastki holatlari, galgalar. Buni pasti kul oladigan joyimiz. Свет yo'q bo'lib qolgan mahallarda mana shu yerdan yoqilaveradi bemalol. Ichiga o'xshab. Заказ asosida bemalol aytgan kvadratlaringga yasab, доставка qilib beramiz.